Assalomu alaykum. Ko'rinmas dunyo kanalimizga xush kelibsiz. Bugungi mavzuyimiz muqaddas geometriyaga bog'ishlangan. Ko'pchilik o'z hayotida shunday bir xislatli insonlarni, ya'ni hech qanday asbob-uskunalarsiz to'g'ri chiziqni ko'ra oladigan yoki bir qarashda har qanday shakldagi egri bo'lgan joylarni, hattoki egrilik darajasini yoki burchak katta kichikligini aniqlaydigan odamlarni uchratgan. Bunday odamlar o'zlari bilmagan holda shunday bir aniq ko'z deb ataladigan holatdan aslida ko'proq narsaga egalar. Metafizikada bunday insonlar ichki ilohiy o'lchovga ega inson deb nomlanardi. Bu o'lchov mutlaq haqiqatni yoki yaratuvchi jihatlardan biri. Yaratuvchi hech qachon adashmaydi va inson qanchalik o'zida yaratuvchini fazilatlarini rivojlantirsa yoki bor uyg'un fazilatlarini yopib qo'ymasa, u ham har jihatdan shunchalik xatosiz bo'lishni boshlaydi. Chunki yaratuvchi insonni o'ziga o'xshash qilib yaratgan va moddiy tanamiz dastlab bu qalbimiz konturi hisoblanadi. Bu degani har qanday jismoniy shakl yoki moddiy obyekt dastlab efirda energiya qatlamida mavjud bo'lgan mukammal naqsh yoki matritsa bo'yicha yaratilgan. Mukammal naqsh u shaklning birinchi aksi va u buzilmas hisoblanadi. Bu deyarli barcha muqaddas manbalarda, qadimgi manbalarda qayd etilgan shakl va ilgari u ramzlar orqali insonlarga berilgan edi. Chunki ramziy til bu universal til hisoblanadi. U narsalar, hodisalar, g'oyalar o'rtasidagi munosabatni o'zida aks ettiradi. Ramzlar inson tafakkuri rivojlanish yo'llarini tushunish uchun juda muhim. Ilgari ramziylik maxfiy bilim bo'lgan, lekin hozirda bu borada bilimlar keng ulashilyapti va ramzlar aslida ko'rsatkich bo'lib xizmat qiladi va atrofimizdagi olamni yaxshiroq tushunishga yordam beradi. Ya'ni u bilan uyg'unlikda yashashni anglatadi. Endi ramziy til o'zi nima? Mutlaq ramziy til bu geometrik shakllarning tili. Geometrik shakllar raqamlarning aniq timsoli. Geometrik belgilar barqaror va ular avloddan avlodga o'zgarishsiz o'tadi. Sababi olam shu qonunlarga bo'ysungan holda yaratilgan. Mana masalan, oddiy maktabda geometriya turli geometrik shakllar: nuqta, to'g'ri chiziq, nur, burchak, uchburchak, to'rtburchak, doira, aylana, kvadrat yordamida o'rganiladi. Odamlar bu shakllarni ko'plab muhim va qiziqarli xususiyatlari bilan hamda mana shu xususiyatlar amalda qanday qo'llaniladi, mana shu kabi mavzular bilan tanishadilar. Keyin stereometriyaga o'tiladi. Shar, konus, piramida, kub, vektor va boshqalar o'rganiladi. Aqliy tasavvurlarimizning aksariyati ham eng oddiy shakllar va ularning xususiyatlariga asoslanadi. Nuqta, chiziq, doira va boshqalar. Lekin bu tasodifiymi yoki qandaydir qonunmi? Bu borada insoniyatni turli ta'limotlarda va ko'plab muqaddas manbalarda aytilganki, sakral geometriya bu tabiatning asosiy qonunidir va tabiat o'zini barcha ko'rinishlarda geometriya qonunlarini qo'llab keladi. Ya'ni shunday to'ma qonun bor. Nafaqat asl nusxada, balki bizani moddiy olam namoyon bo'lgan qatlamda ham tabiat o'zini geometrik shakllarini keyinchalik uni tarkibiy elementlarini ham birlashtiradi. Geometriya tamoyillari hayotni murakkab va noaniq konstruksiyalarni aniq va sodda qilishga yordam beradi. Hattoki oddiy maktab geometriyasida yagona kosmik qonunlarning namoyon bo'lishini, borliqni eng yuqori asoslari haqidagi fanni aniq ko'rish mumkin. Bilamizki, geometriya qadimgi davrlardayoq o'rganilgan. Lekin ma'lumki, Pifagor ta'limoti bu hayotning maxfiy ta'limotining bir kichkina qismini tashkil etgan xolos. Va bu maxfiy bilimlar faqat muayyan shogirdlari uchun mavjud edi. Hozirda bizlarda mana shu bilimlarning parchalari qolgan, darsliklarda formula, geometrik qoidalar sifatida. Va lekin aslida Pifagorchilar o'zlarining geometriyasi yordamida koinotning barcha qonunlarini tasvirlab berishgan. Va mana shu ilm muqaddas yoki sakral geometriya ilmi deb nomlanadi. Muqaddas geometriya bu koinot va insonni bilish usuli. Pifagor muqaddas geometriyaga yaratuvchini eng yaqin ilmi sifatida qaragan. U nafaqat shakllarni nisbati yoki munosabatlarni,
balki koinot qonunlari, energiya va oyning o'zaro ta'sirini aks ettiruvchi hayotning dinamik jarayonlarini ham o'rganadi. Turli xil san'at, ilm-fan turlarini, turli tasavvufchilarning tushunchalarini yoki kvant fizikasi tamoyillarini uyg'unlashtirgan mana shu muqaddas geometriya har qanday shakl ma'lum bir energiya konsentratsiyasi, kuch generatori, boshqa makonlarga kirish eshigi ekanligini isbotlab bergan. Muqaddas geometriya tilidan foydalanib, buyuk donishmandlar muhim xabarlarni insoniyatga qoldirganlar va ular mana shu me'moriy, musiqiy yoki tasviriy asarlarda muhrlangan. Bu xabarlarni ochishni o'rganib, mavjudlikni tushunishni ko'plab kalitlarni topish mumkin. Chunki geometrik tasvirlar mavjudlikni barcha elementlari asosida yotadi. Hayot geometriyasi shakllarining ramzlari va xususiyatlari ostida mana shu moddiy hayotdagi inson va tabiat subyektlari harakatlari, hodisalari, qonunlari harakat qiladi. Oddiy misol keltiradigan bo'lsak, 5 qirrali yulduz ramzi yoki pentagramma. Bu 5 qirrali yulduz shaklidagi muntazam ko'p burchak hisoblanadi va sakral geometriyada u qo'llarini cho'zgan holda ikki oyog'ida turgan mukammal insonning ramzi. Ya'ni inson trik pentagramma. Bu degani jismoniy va ma'naviy jihatdan to'g'ri, uyg'un rivojlanayotgan inson 5 ta asosiy fazilatga ega va ularni hayotda namoyon qiladi. Bu sevgi, donolik, haqiqat, adolat va mehribonlik. Yoki spiral shakli. U juda ham murakkab va ko'p ma'noli ramz hisoblanadi, lekin birinchi navbatda bu kosmos darajasida ham, mikrokosmos darajasida ham buyuk ijodiy kuchning ramzi. Bilamizki, spiral bo'yicha rivojlanish qonuni mavjud. Spiral vaqt, siklik ritmlar, o'zgaruvchan fasllar, tug'ilish, o'lim, oyning qarish va o'sish bosqichlari, shu bilan birga quyoshning ramzi ham hisoblanadi. Spiral shakllar tabiatda juda keng tarqalgan. U galaktikalardan tortib, girdob, tornadolargacha, molluska qobig'idan inson barmoqlaridagi chizmalargacha, hattoki DNK molekulasida ham mana shu qush spiral shakli mavjud. Yoki oy shaklidagi ramz, bu ayollik tamoyilining bekasi. U molekulchilik, yangilanish, qayta tug'ilish, yashirin kuch, o'zgaruvchanlik, sezgi va hissiyotlarni anglatadi. Yoki masalan, inson tanasi, tabiat ijodining eng go'zal mahsuli. U muqaddas geometriya tamoyillari asosida qurilgan va miyamiz ongsiz darajada muqaddas geometriya shakllarini avtomatik ravishda taniydi. Hamda geometrik shakllarga qarash aslida insonning mohiyatiga chuqur ta'sir ko'rsatadi. Hozirgi kunda ko'pchilikka ma'lumki, art terapiya yoki meditatsiya shakli sifatida keng qo'llaniladigan mandala chizish yoki neyrografika singari davolash usullari ishlab chiqilgan. Aslida ular ongni qayta o'sha energiya qatlamidagi mukammal naqshga qaytarish usullari hisoblanadi. Ma'lumki, va zamonaviy ilm-fan tomonidan bu narsa qayta-qayta isbotlangan, tabiatdagi ko'plab shakllar ongimizga chuqur singib ketgan va aynan ular o'z uyg'un shakllari bilan oldingi sog'lom va uyg'un holatimizga qaytishimizga sababchi. Eng muhimi bu yerda geometrik ma'lumotlar miyadagi chap yarim shardan o'tishni talab qilmasligi va ular sof shaklda saqlanib turishi. Chunki mavjud bo'lgan hamma narsa, har qanday tebranish yoki shakl geometriya bilan uzviy bog'liq. Va bu davolash usullarida ishlatiladigan geometrik naqshlar bilan moslashadigan hamma narsa uyg'un bo'la boshlaydi. Muqaddas geometriya bu ong ostiga bir zumda va buzilmasdan kirib boradigan til aslida. Bu qalbning tili. Shifobaxsh san'at asarlari, shu jumladan muqaddas geometriya qonunlari asosida yaratilgan asarlar, ular tebranish chistotasini oshirishadi, ong rivojini oshiradi va ijobiy haqiqatni yaratishga yordam beradi. Bugun bizlar bilan bo'lganingiz uchun rahmat. Keyingi ko'rinmas dunyo sayohatida sizlarni albatta kutib qolamiz. Agar qiziqish uyg'otgan bo'lsa, kanalimizga obuna bo'ling, qiziqarli sharhlaringizni yozib qoldiring va videolarimizni kuzatib boring.